Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlarga yana bir yengillik bilan o'rtoqlashamiz. Xudo xolisa, bizani oxirgacha kuzatinglar. O'zingizlar savollaringizni nimada kommentariyalarda yozib qoldirsangiz, biz sizlarga imkon qadar javob beramiz, xudo xolisa. Bo'lmasa, bizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xolisa, mana bahor keldi. Endi hammamiz yangi kalta futbolkalarga o'tyapmiz. Aynan shu borada, ya'ni hozir sizlarga maslahatlar berib o'tamiz qo'ldan kelgancha. Aynan bahor fasli uchun qanaqa materiallardan foydalanamiz? Bo'ladi Supreme 100% li paxtali materiallar haqida bo'ladi. Buni ham turlari ko'p, juda ko'p. Buni ham pog'onama-pog'ona etaplari bor. Birinchisi, masalan, uchun Supreme Opponent ipidan bo'ladi. Bu past navli ipidan bo'ladi. Keyingisi Supreme Carde deymiz. Bu o'rta navli, Supreme Gribinoy. Bu yuqori navlilariga kirib ketadi. Shu 3-4 xil etapdagi iplardan to'qilgan Supreme materiallarimiz bor. Bundan asosan erkaklarimizga, bolalarimizga, ayollarimizga futbolka materiallari ko'pincha futbolkalar tikiladi. Hozir biz sizlarga buni bir tanishtirib o'tamiz. Bu Supreme 100% li paxta materialimiz bo'ladi, 100% paxtadan bo'ladi. Buni ichiga Lycra qo'shiladi. Bu Supreme Lycra bo'ladi. Bu haqda bu keyingi videolarda sizlar bilan o'rtoqlashamiz. Supreme 100% li paxtadan qanaqa futbolkalar qilinishi mumkin? Sizlarga hozir bir ko'rsatib o'taman. Mana bu futbolkamiz ham hozir Supreme o'sha 100% li paxtadan bo'lgan. Mana aynan trikosi ham aynan Supreme'dan qilingan. Mana trikoli qilingan ekan. Supreme materialimizda. Bu yerda yana mana mana futbolkalarimiz ham aynan Supreme'dan bo'lgan. Ha, ko'rishingiz mumkin. Mana bu futbolka, bu Moskva futbolkalarimiz. Mana Moskva futbolkalar. Bular ham aynan shu Supreme materialdan bo'lgan. Mana. Supreme Lycra materialimizga keyingi videolarda xudo xolisa ko'rsatib o'tamiz. Kuzatib boringlar. Kimda-kim shu futbolkaga qanaqa material olishni bilmay turgan bo'lsangiz, aynan Supreme 100% li paxta materialidan. Bu cho'zilmaydigan, agar sizlarga cho'ziladigani kerak bo'lsa, bu Supreme Lycra hisoblanadi. U 40ga 1, 30ga 1 bo'linadi. U ham uni grammaji, yuqa qalinligiga qarab farqlab olasizlar. Kimga agar ma'lumotlar kerak bo'lsa, kommentariyada yozsanglar, javob beramiz. Ushbu ma'lumotlar kengroq tarqalishi uchun sizlardan bitta like va podpiska tugmasini bosib qo'ysanglar, inshaalloh keyingi videolarni boshqalarga ham ko'proq yetib borishida manfaatli bo'ladi. Mana hozir bu o'sha Supreme 100% li paxtadan bo'lgan futbolkalarimiz. Mana. Mana hozir ushbu futbolkalarimiz qo'limizda bor. Kimga kerak bo'lsa, bu S razmerdan 2XL gacha bo'lgan razmerda bor hozir. Bu Gribinoy eng oliy sifatli ipdan bo'lgan Supreme. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilishingiz mumkin. Narxi bo'yicha kontakt qoldiramiz, telefon qilsangiz, narxini telefon orqali gaplashamiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin.